Tomoshabinlar. Mana bugun 17 iyun seshanba kuni G'ijduvon mol bozori, G'ishtidagi G'ishti mol bozoriga keldik. Mana bu onabacha qo'y 2 million 850 taga olinibdi. Egasi 3,5 million deb o'tiruvdilar. Bachasi moda. Qo'y bachasi. Bu ne 2 million. Kichiklaridan? Kichigidan bu. Aka, nechi puldan bo'lyapti? Akani. Aka, sizdanmi? 2 milliondan. Alo. Nechi pul? Nechi pul? O'tingman sen. 21 deyilyapti. Deyilyapti, 20. Deyilyapti. Qanaqa berasiz? 1 million. Ayting. Assalomu alaykum. Nechi pul bo'lyapti? Qo'ysa bu. Ha, akajon. Yaxshimisiz? Nechi pul bo'lyapti? 2 million, 3 million, 4 million. 2 million, 3 million, 4 million. Katta kichikligiga qarab ekan. Qo'y, qo'chqor ham bormi? Barra aralash. Aka, nechi pul bo'lyapti? Qo'chqorlar, qo'ylar. Qo'chqorlar kattalari 33 dan, mana bular. Kattalari 33. Mana bulari 27 dan. 27 maydaroqlari. Nomer qoldiramizmi? YouTube kanal. Nomeringizni ayting. Yo'q, mana sotilgan ku bular, nima qilasiz? Sotilgan. Ana qo'y sotiladi. Turagaymi bu? Чист qozoq ekan. Nechi pul deyapsiz? 600 dollar. Telefon nomerini ayting. 94lik. 94lik 671 671 93 99. 93 99. Ana shu nomerga. O'sha qo'chqorlar, qo'chqorlar qo'ysalar zo'r bacha beradi-da. Cho'qlik. Tamom, mana xalq ham eshitdi gapingizni. Bo'ldi, tamom. Nechi pul bo'lyapti bu qo'chqor? 5 million deyapmiz. 5 million. Bozor nechi qilyapti? 43. 43 qilinyapti, berilmayapti. Tish buzmagan, ular yosh ekan. Ha. Mana jiyan. Ana, yemalar. Nomer qoldiramizmi? 94lik. 94lik 348 348 22 00. 22 00. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. G'ijduvon uz lotinchaga yoziladi. Ana bular nechi pul, aka? 10lik bular. O'llikmi? Savdo qilavering. Ha. Yo'q, YouTube kanal G'ijduvon uz. 18 160 mingga kelishmayapmiz, qattiqchilik qilib o'tiribdilar. Mani tushirdilar 160 ming so'mga, ertaga sudga beraman bu kishini. O'ldiribdi bular. Aka, echkilar nechi pul bo'lyapti? O'ziga qarab aka. Kattalarni ikkidan deyapmiz. Kattalari 2. Maydalari 800 ming, 900 ming. 800 mingdan 2 milliongacha. Nomer bersak qoldiramizmi? 99lik. 99lik 145 145 50 08. 50 08. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Echki kerak bo'lsa, maydasidan ta kattasigacha bor. Nechi bo'lyapti? Nechi bo'lyapti, aka? 2 million. Yaxshi. Salom. Aka, nechi pul bo'ldi qo'chqor? 5 deyilyapti. Aka, nomer qoldiramizmi YouTube'ga? Ha. Bular nechi pul, aka? 3 million 300 kam. 3 million 300 kami bu. Qo'chqor nima qildi, buni tortib ketadi buni. Ha. Aka, 27 ni. Siz o'zimizki. O'shanga qo'shib beraman, man kelishtirib beraman. Nechi bo'ldi, aka? Assalomu 3 alaykum. milliondan kam bor, aka, 5 ta qo'chqor, 2 ta modasi bor. 5 ta qo'chqor, 2 ta moda. Uyga aytib berasiz, uyga. Aka, bozor qancha qilyapti? Bozor 26, 27 qildi, aka, bir joyga. 27 bir joyga. Kattalari ham bu, maydaroqlari ham. Aralash, ha, kichkinalari 28, 2800 dan kam bor. Nomer bersa qoldiraylik. 91lik. 91lik. 925 925 44 54. 44 54. Shunday. Ana shu nomerga telefon qilasizlar, barralar ko'p. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul bo'lyapti qo'ylar? 5 million. Bu 5 million ona bacha. 5 million ona bacha. Bachalari modami, narmi? Bachalari moda. Ana bu alacha chiroylicha ekan. Aka, bozor nechi qilyapti? 4 million 200 dan berildi. 4 million 200 berilmayapti. 4,5dan bo'lsa sotamiz. 4,5 bersa ketdi. Aka, nomer qoldiramizmi? Ha, ha aka. Assalomu alaykum. Aka, G'ijdonuz YouTube kanali. Yo'q, Nechi milyonsiz aka? Aka, ana bularni, ana ikkita Surxondaryoniki bu aka, ana bular mana. Surxondaryo. Zo'r chiroyli sori barachalar ekan. Bularni 2,5dan qilib beraman. 2,5dan, ha. Dastavkasi ichiga G'ijdon. Dastavkasi ichiga. Bularni 2dan qilib beraman. Bular Hammasi ikki. qo'chqorcha. Qo'chqorcha. Nomerini ayting endi aka. 99lik. 99lik. 700 700 56 25 56 25. Dastavkasi ichiga. ichiga. Yana sal kelishtirib beradi. Bular ham 3 kishidan. Aka, bu ona bachami? Assalomu alaykum. Nechi pul yopsiz? 4 million deyapman. 4 million. Rahmat. Bu qo'chqorlar nechi pul? Ha, man YouTube'ga olyapman, videoga olyapman. Qancha? 44. 4 million 400. Qancha ekan? Ha? Aka, bular nechi pul bo'ldi qo'ylar? Salom. Qo'ylar bular 5 dan aka. 5 ta. Bu kattasichi? Bu ham 5. Ha. Mana bu kimdan? Bu mana buni bachasi. Ha. Ona bachada. Ona bacha. Qo'chqorcha. Buni ham bachasi bormi? Yo'q, bachasi. Bachasi yo'q. Nomer qoldiramizmi YouTube'ga? Ayting. 91lik. 91lik. 407 407 Qo'ygan so'taversangiz klientlar so'rasa keyin qo'yib berasiz. 407 ayting. Ha, boshqa beramiz. 54 58. Bu qo'chqorda bu. Qarang, qo'y, qo'y, qo'y berasiz. Qo'ymi? Qo'y. Sizdanmi bu? Nechi pul deyapsiz? Buni 3,5dan deyapman. 3,5dan. Qo'ymi bular? Cho'ldan keldi bu. Qo'ylar bachasi ham bo'lishi mumkin. Cho'ldan kelgan. Bo'g'oz bo'lishi ham mumkin. Yaxshi. Bo'ldi aka. Ha. 6,5. Ha. Bu ikkovi 6,5ga berilmadi. Bu qo'chqor oqi 3,5ga berilmabdi. Yaxshi. Bu barachalar sizdanmi aka? Nechi pul deyapsiz? 2,5? Ha, nomer qoldiramizmi? Ayting aka, YouTube kanal. 99lik 575 16 09. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Qo'y bor, echki bor, ona bacha qo'ylar bor, hammasi. Nechiga deyapsiz aka? 29. Qo'chqormi bu, qo'ymi bu? Qo'chqormi? YouTube kanali maylimi? G'ijdonimiz lotincha yozsa chiqadi. Nechi pul deyapsizlar? Bular 18, 2, 2,5 narxi. 18 har xilda. Yetib ko'rmaymiz. Aka, bu ona bachami bular? Nechi pul bo'ldi bu echki? Aka, ana shular bitta narxini aytavering. 2,5 deyapsizmi? Bozor nechi qildi aka? Qo'l so'ramabdi. Moda barralar 2,5 milliondan. Bunisi 1,5, bunisi 700dan. Bu 1,5, echkilar 700dan. Yaxshi. Nomer qoldiramizmi? Telefon nomer qoldiramizmi YouTube kanalga? Yo'q, yo'q. Ha. Ana bu qo'chqor zo'r ekan, syomka bob ekan. Zo'r ekan. Nechi deyapsizlar? 5 million. 5 million. Bozor so'ra nechi so'radi? 4 millionga bermadi. 4 millionga berilmadi. Nomer bersak qoldiring. Sherdan ketadimi? Ha, G'ijduvon uz aka YouTube kanal. Nechi pul yopsiz aka? 350 ta barra bor shu. 50 ta barra bor. Qay bo'larni ayting. Ular 1 million 250 ta. 1 million 250 ta. Bu duragaymi so'rimi? Duragay. Qo'y ham bor, qo'chqor ham bor, shundaymi? Aralash, qo'chqor Aralash. Bo'lishi 1 million 250 ta. O'tga kirganmi? O'tga kirgan, yemga kirgan. O'tga kiribdi, yemga kiribdi. Ana endi nomerini aytaylik aka. 88 88lik 027 027 65 55. 65 55. Ana shu nomerga chiqaverasizlar, barracha kerak bo'lsa. Ana uchalasi ham qo'chqor. Bu kattasi nechi pul aka? 7 million. 7 million. Ha, yonidagilar maydaroqlarchi? Maydaroqlari 3 million deyaptilar, kelishtirib berar ekanlar bobo. 3 million deyilyapti maydaroqlari. Kattasi 7 deyilyapti, katta qo'chqor. Aka nechi deyapsiz? 5,5. 5,5 dan. Nechi so'ralyapti? 8,5. Ikkalasi 8,5 so'ralyapti. Qo'chqorlar so'ri. Lekin aytganda qo'chqorchilar gap yo'q. Nomer qoldiramizmi? Nomer. Nomer qoldiramizmi? Aytavering. 97 97. 97lik. 93lik. 419 94 34. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Nechi puldan bo'lyapti bular? 2,5 milliondan deymiz aka. 2,5 milliondan. Surxondaryoni barrasi. Qo'y, qo'chqor, 4 ta modasi bor, hammasi qo'chqor. 4 ta modasi bor, qolgani qo'chqor. Aka bozor nechi qilyapti? Bozor optim 22,5 dan so'rayapti aka. 22,5 dan optim so'ralyapti, berilmabdi. Nomer bersa qoldiramizmi? 91lik 91lik 405 405 19 99. 19 99. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Sakkiz million 400